Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ko'rinib turibdi-ku hammasi. Bahorda balchiq ustida ko'm-ko'k maysalar o'sib chiqadi. Qani, ostida chuqur botqoqlik borligini bir aniqlab ko'rchi. To'g'ri aytasiz, dedim Saveliy amakining so'zini ma'qullab. Bilmagan odamga qiyinda. Masalan, men ham bilmasdim. Qariya negadir bir pas o'ylanib qoldi. So'ngra qovog'ini uygan ko'yi menga tik boqdi. Sen bola oltinni qachon berasan? Beraman-da, namuncha qo'rqasiz, dedim negadir g'ashim kelib. Qochib ketayotganim yo'q-ku. Yo'q. Ayolnikiga borgandan keyin oldi-berdi qilib o'tirish ahmoqlikdan bo'lak narsa emas. Kel, hozir bera qol. Meni ham ko'nglim tinchib, seni u yoqda qoldirgandan keyin ishga kirishaman. Qo'ymas ekansiz-da, norozi ohangda g'udrandim men. Berardim, qochib ketmasdim. Mayli. Faqat kutib turing, men hozir kelaman. Qiyinchiliklar, ko'rguliklar odamni baribir xushyor torttirib qo'yarkan. Saveliy amakiga cho'ntagimdagi oltinlarni ko'z-ko'z qilgim kelmadi. Chakalaklar orasiga kirdim-da, oltinning bir qisminigina ajratib olib, qolganini qaytadan cho'ntakka urdim. Aytaveradi-da, shuning o'zi bitta pasportga yetib ortadi, o'yladim o'zimcha. Hali hujjat bo'ladimi, yo'qmi, xudo biladi. Ayol uyiga kiritmay, tag'in ko'chada qolsam-chi? Nima bo'lganda ham yonimda picha oltinim bo'lsa ziyon qilmaydi. Men xotirjam qiyofada qariyaning yoniga chiqib, qo'liga oltinni tutqazdim. Shu xolosmi? Yelka qisib so'radi u. Namuncha kam, oltinim bor deb ko'ksinga urganinga arzimaydi-ku? Borida, dedim sovuqqonlik bilan. Yo'g'ini qayerdan yondiraman? Bo'pti. Nimayam derdim. Bor bo'lsa borida. Shunisiga ham shukr. Ana endi hujjatim tezlashadi deb hisoblayversang bo'ladi. To'g'rimi? Xo'p, qani yigit ketdik. Chamasi bir soatlar yo'l bosgach, o'rmonning qaysidir chetiga chiqib qoldik. Ro'paramizda esa tashlandiq, eski uylar qatorlashib turardi. Buni xalqda staroshka deyishadi. Menga tushuntira boshladi qariya. Bu nima degani? Tushunmadim. Nimasini tushunmaysan? Ilgarilari qishloq odamlarga to'la edi. Ammo hammalari shaharga ko'chib ketib qolishgan. Hozir adashmasam, bu yerda sen tanishing kerak bo'lgan ayol u yana nariga chetda qandaydir pianista erkak turishadi. Shunday joylarni staroshka deyiladi. Aniqroq aytadigan bo'lsam, qadimiy qishloqlar xuddi kampirga o'xshatiladi. Bu staroshka degan so'zdan olingan ekan. Qiziq, dedim hayratim oshib. Boshqa hech kim yo'qmi bu qadimiy qishloqda? Qarang, juda go'zal joylar ekan. Tirikchilikning mazasi bo'lmagandan keyin kim ham qolardi bu yerda? Qolmaydi-da. O'zi siz aytgan ayolning ismi nima? Yoshi nechida? Bilishim kerak-ku. Qariya sharikka bir nazar tashlab olgach, yelka qisdi. Ismi Mariya, deyarli sen tengi. Bo'ldimi? Ana, endi bilib oldim. Men engashdim-da, itni erkalagan bo'ldim. Qani boshlang unda. Saveliy amaki qishloq boshidagi uylardan biri tomon yurdi. Uy eshigi deyarli buzib tashlangan, hovlida o'rta bo'yli, malla sochlari chiroyli turmaklangan, bug'doy rang ayol dorga kir yoyish bilan band edi. Biz ketma-ket ichkariga qadam qo'ydik. Ayol qariyani ko'rdi-yu, qo'lidagi kirlarni tog'oraga tashladi. Senlarga kim kerak? Nigohlari sovuqqon, zahil yuzli to'ladan kelgan bu ayolning bu muomalasini eshitib hayron qolgandim. Saveliy amaki esa bu muomalaga javoban miyig'ida kulib qo'ydi-da, ayolga yaqin bordi. Haliyam dag'alliging qolmabdi, Mariya, dedi qariya. Avval salomlashsang bo'larmidi? Har qalay mehmon olib keldim uyinga. Ko'zim uchib turgani yo'q mehmonga. Uy bekasi meni boshdan oyoq kuzatgan bo'ldi va negadir birdan muloyimlashdi. Kim o'zi bu? Nega menikiga olib kelding? Ana endi o'zingga kelding. Deya qariya menga yuzlandi. Bu yigit juda ajoyib ekan. Adashib qolibdi o'rmonda. Musofir, boradigan joyi yo'q. Qolaversa sening boshingda bir erkak bo'lsa ziyon qilmas deb o'yladim. Qachondan beri menga mehribonlik qiladigan bo'lib qolding, qariya? Deya qo'l siltadi Mariya. Uyimdan sumka to'la ichkilikni o'marib ketganing esingdan chiqdimi? Qo'y endi mehmonning oldida hijolat qilma. O'tgan ishga salovat. Undan ko'ra ichkariga taklif qil. Mehmon juda charchadi yo'l yuraverib. Bo'pti, kira qolinglar. Mariya sal yumshab, bizni ichkariga taklif qildi. Xona deyarli bo'm-bo'sh edi. Burchakka ikki kishilik karavot qo'yilgan.
deraza qarshisiga yog'ochdan yasalgan baland stol qo'yilib, ustiga idish tovoqlar taxlanibdi. Ayol bizni ayvonga olib chiqdi. Biz yog'och kursilarga o'tirdik. Hech narsaga ovora bo'lma, dedi Saveli amaki. Senga asosiy gaplarni aytaman u ketaman. Nima gap? Mariya ikki qo'lini beliga tiragancha tepamizda qaddini g'oz tutdi. Saveli amaki bir ikki tomoq qirib olgan bo'ldi-da, menga yer ostidan ko'z tashladi. Bu yigitning bir xislati menga yoqib tushdi. Shoshilmasdan gap boshladi u. Oltin topishga usta ekan. Sen buni uyingda olib qolaver. Hali kuningga yaraydi. Balki boy ham qilib yuborar. Turmadan qochganmi? Kutilmaganda berilgan savolni eshitgan qariya og'ir xursindi. Shunaqaroq, dedi menga bilinar bilinmas ko'z qisib. Lekin o'zi yomon yigit emas. Mana ko'rasan, uyaltirmaydi. Buni hali ko'ramiz. Mariya ro'paradagi kursiga cho'kib menga yuzlandi. Xo'sh, nega qamalgansan? Men javob berishga shoshilmadim. Yelka qisib olgach, o'zimni sal orqaga tashladim. Nega indamaysan? So'radi Mariya toqatsizlanib. Qo'rqma, men ham farishta emasman. Odam o'ldirganman. Qancha? Hozircha 2 ta. O'z zo'rsan-ku. Nega qochding? Qochdim-da. Mayli, buning ahamiyati yo'q. Ammo aytib qo'yay, yomon niyatda kelgan bo'lsang, adabingni yeysan. Sherkelbatligingga ham qarab o'tirmayman. Bu nima deganing? O'rnidan turib ketdi Saveli amaki. Aytdim-ku, zo'r yigit deb. Xo'p, sen ketaverishing mumkin. Negadir seni ko'rsam asabim buzilyapti. Xo'p, dedim-ku. Qariya bu gapdan so'ng kula-kula tashqariga yo'naldi. Ostonaga yetganda birdan to'xtab orqasiga o'girildi. Yigit, men bilan yur. Gaplashadigan gap chiqib qoldi. Men o'rnimdan turib, uy egasidan uzr so'ragan bo'ldim-da, Saveli amakiga ergashdim. Saveli amaki yolg'iz oyoq so'qmoqqa chiqib olib, miltig'ini qo'ltiqlagancha jadal ketib borardi. Hayratim oshib, men ham sharikni ergashtirgan ko'yi ketidan boraverdim. Qalin butazorlar orasiga kirib boraverishda it negadir g'ing'shiy boshladi. Men uni tinchlantirish ilinjida to'xtab, boshini bir ikki siladim. Biroq uni qul bezovtalanar, jadal ketib borayotgan qariya tomon tikilib irillardi. Bir mahal Saveli amaki taqqa to'xtadi va orqasiga o'girildi-da, miltig'ini bizga to'g'riladi. Otaxon, bu nima qilganingiz? Qariyaning kutilmagan harakatini ko'rib qotib qolgandim. Shu so'zlarni zo'rg'a tilimga chiqara oldim. Mendan-da avvalroq xavfni sezib ulgurgan it esa xura boshladi. Tillalarning qolganini ham chiqar. Buyurdi qariya baland ovozda. Nega qaqqayib turibsan? Chiqar dedim. Aks holda itday o'lib ketasan. Tillalarni nega? Men ehtiyotkorlik bilan u tomon yura boshladim. To'xta, joyingdan jilma, baqirdi qariya. Tag'in bir qadam tashlasang otaman. Xo'p, mana to'xtadim dedim o'zimni bosishga urinib. Itingni ham mahkam ushla. Men oldinga intila boshlagan itni mahkam quchib oldim. Qani chiqar tillalarni? Qanaqa tilla, otaxon, hazilni bas qilsangizchi, yo meni tekshirib ko'rmoqchimisiz? Ve kelginda sening nimangni tekshiraman? Menga tilla kerak, tilla. Ber hammasini. Yosh joningga jabr qilma. Yoshsan, hali bunaqa tillalarning ko'pini topasan. Shunaqami? Xo'p, cho'ntagimdan chiqarib olishga qo'ying unda. Faqat tezroq bo'l. Tillalar ichki cho'ntagimda edi. Engashib cho'ntakka qo'l solishga tutina boshladim. Shunda yerda yotgan kattakon toshga ko'zim tushib, hushyor tortdim va itni panalab turib toshni qo'limga oldim. Hoy-nahoy qariya payqamadi, chog'i indamadi. Men juda epchillik bilan o'rnimdan turdim-da, toshni Saveli amakiga qarata otdim. Mo'ljaldan adashmagandim. Tosh uning yelkasiga tegib yerga qulatdi. Qariya yelkasini changallagancha bukchayib qoldi. Fursatni qo'ldan bermasligim shart dedi. Jon holatda o'zimni qariyaning ustiga otdim va bir qo'lim bilan bo'ynidan bo'g'ib, ikkinchi qo'limni miltiqqa uzatdim. U taslim bo'lishni istamas, harsillab meni itqitib tashlashga urinardi. Yo'q, taxminan 1.5 daqiqalar o'tgach, qariya qo'llarini ikki yoniga tashlab jim bo'ldi. Oldiniga o'xshidan ketdi deb o'ylagan edim, lekin yuz ko'zlari tobora ko'karib borayotganini ko'rdim va qo'rqib ketdim. Men odam o'ldirganimni his eta boshladim. Bu manzara va mening shu topdagi holatim dahshatning o'zi edi. Nahotki o'ldirib qo'ygan bo'lsam. Shu xayol miyamga urilib, nima qilishni bilmay qotib qoldim.
aksiga olgandek it ham beixtiyor uvullay boshladi. Qalbimning bir chetida o'lmagandir, hushim yo'qotgan bo'lsa kerak degan umid uchqunlab, qo'l oyoqlarim dag'-dag' titragancha qariyaning tomirlarini ushlab ko'rdim.